muhojirlarimiz uchun yaxshi yangilik. Endi o'zbek muhojirlarini qadri osha boshlaydi, boshladi. Mana o'tgan yili o'sha Rossiyaning Davlat Dumasi qonunlarga o'zgartirish kiritdi. Shunday o'zgartirishki, o'sha SSR fuqarosi bo'lgan hamma odam va ularning oila a'zolari Rossiya fuqaroligini oladi. Shunday ariza bersa, bir oyning ichida ko'rib chiqilyapti. Bundan tashqari rus tilini bilganlar o'tadi. Bundan tashqari Rossiyadagi birorta oliy o'quv yurti, o'rta o'quv yurtini tugatgan mutaxassis bo'lsa oladi. Ya'ni Rossiya fuqaroligi uchun darvozalar keng ochildi. Yo'q, endi bir yaxshi tomoni borda o'zbeklarni. Shu baribir vatanparvar xalqimiz. Shu mana shunday imkoniyatlardan keng foydalanmayapti. O'sha muhojirlarimizni baribir ko'nglida vatan bor. Keyin bu yoqda hali Rossiya fuqaroligini olsa vatanga kirib ketishda o'tgan yillarda qiyinchiliklar bo'lgan. Lekin mana shu o'rinda bitta dono aqlli qadamni hukumatimiz qo'yish kerak. Ya'ni o'sha bizani muhojirlar ham qiynalmasin, lekin ularni bugungi huquqiy ahvoli, yerdagi o'sha juda huquqsizligi, o'sha haligi Rossiya politsiyachilariyu hamma migratsiya xizmatlari uchun sog'in sigirga aylanganligi va o'sha korrupsiyaga milliard dollarlab o'zbeklar hissa qo'shyapti. Chunki shu o'zbekni ko'chada chiqdimi ushlab oladi, metroga kirdimi ushlab oladi va o'sha cho'ntagidagi pulini har qanday yo'l bilan ham, zo'ravonlik bilan ham, aldash bilan, qo'rqitish bilan ham oladi o'shalar. Ularga nisbatan ikkinchi sort odam deb qarashlarni, hammasini korrupsiyani politsiyalarizni oldida oldini olishni bitta chiroyli yo'li bor. Kelinglar bitta davlatlar ora shartnoma tuzaylikda o'zbek fuqarolariga Rossiyada ikki fuqarolikka sizlar ruxsat beringlar, biz ham sizlarni fuqarolarga ruxsat beramiz O'zbekistonga kelib yashasa agar deb, mana shu ikki fuqarolikka agar o'tkazilsa qonunlarga bor yo'g'i bitta o'zgartirish kiritiladi. Doimiy ishlayotganlar 2 million, haligi mavsumiy ishlarda yana qo'shiladi odamlar. Mana shu 2 million Rossiyani fuqaroligini olishi kerak. Agar o'zbekistonlik fuqarolar o'sha Rossiya fuqaroligiga ega bo'lsa, ularni darrov oyligi oshadi, hamma imkoniyatlari oshadi. Uzoq sharqdagi o'sha uzoq sharqda Rossiya fuqarosiga 1 gektar yer ariza berganidan 30 kun davomida beriladi. Mana shunga o'xshagan juda ko'p ligotlardan, imtiyozlardan foydalanadi. Undan tashqari oliy o'quv yurtlariga o'qishga kirish, o'rta o'quv yurtlariga hammasi bepul. Demografiyani o'zi yo'l qo'ymaydi Rossiyada. Endi ortiqcha aholi, ortiqcha kuch yo'q. Kelib, masalan, hozir O'rta Osiyo respublikalariga kirib keladigan tirik aholini o'zi yo'q. Shu ma'noda biz masalan bu yerda yutuqlik tomonda bo'lamizki, bizni mana shu 2 million aholimiz baribir ham ishlab yuribdi. Qul bo'lib ham, boshqa qilib ham bechoralar. Lekin bu yerda masalan iqtisodiy tomoniga qarash kerak. O'zbekiston hukumati o'sha birinchidan Turkiya tajribasi, boshqa davlatlar tajribasidan foydalanish kerak va Izroil hamma joyda ikki fuqarolikka erishadi. Hamma mamlakatlarda o'zini fuqarolariga ikkinchi fuqarolikni olib beradi. Rossiyada ham, Germaniyada ham, Fransiyada ham, boshqa joylarda. Endi bu aqllik siyosat. O'zbekiston ham shu yo'lni tutsa, bizani 2 million odamimizdan yiliga masalan hozirgi kunda agar bir 10 milliard 12 milliardgacha sarmoya kelayotgan bo'lsa, mana shu sarmoya miqdori 2 baravarga oshadi. Ya'ni 20-25 milliard sarmoya kelishi mumkin. Ana unda bu judayam bir haligi toza sarmoya, bu foyda bo'lib kirib keladigan sarmoyaki, bu O'zbekistonning global o'sha ekonomikasiga ham katta ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Va o'sha fuqarolarni himoya qilishni eng ma'qul yo'li. U masalan Rossiya fuqaroligini hozir yengillik bilan beraman deb turibdi. Lekin bizani
xalqimiz shuncha qiynalsa ham, azob cheksa ham, yo'q, men O'zbekiston fuqarosi bo'lib qolaman, men kelajakda bola chaqalarim ham O'zbekiston fuqarosi bo'lishni istayman degan bir yaxshi fikrda bular. Lekin biz ularga shunday yo'lni tutib davlat siyosatini o'tkazish kerakki, sen Rossiya fuqaroligini ham olgin, O'zbekiston fuqaroligini ham, istagan pasportdan foydalanishing mumkin va biz O'zbekiston fuqarolarini butun davlatni o'zi kuchi bilan, imkoniyatlari bilan qo'llab-quvvatlaymiz deyish kerak.